Peygamber aleyhissalatu vesselam sahabelerge hemmengizni borar joyingiz aniq, kim cenneti kim dozaxi azaldan yazıp koyulgen dediler. Sahabeler şuna hayran oldu. Ya Allah'ın Resulü, ona kabul edigen bulsa nima kılamız amal kılıp deyişti. Aniq bulsa cennet, dozax aniq bulsa nima kılamız amal nima faydası var dedi. Şunda Peygamber aleyhissalam i'amelu fekullun muyassarun lima hulika lahu dediler. Amal kılavuringler, kim kayakka yazılgen bulsa o şey yol unga asan dediler. O şenge müyassar bulur. Cenneti adamını hayatı da cennetiliği sezilir. Atrafı da daim yakşilik cenneteni bulur. Birovga yaxshilik qiladi, qalbida samimiyat bo'ladi, yaxshilik kutmaydi, ta'ma qilmaydi, minnat qilmaydi, yaxshiligida davom etaveradi. Qarindosh urug'lari undan aloqani uzib olsa ham borib aloqa bog'layveradi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning oldilariga bir odam keldi. Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilgan hadis Imom Buxoriyda. Payg'ambar alayhi vasallamga aytdiki, "Yo Allohning rasuli, men dedi qarindoshlarim bilan aloqa bog'layveraman, ular mendan aloqani uzaveradi." Ben bağlayıveraman, onlar uzaveradi. Nima qilay dedi. Peygamber aleyhissalatu vesselam, mana shuni siylati rahim dediler. Şu siyle rahim dedi. Siyle rahim degani nima degani desa, sen bilen aloqani uzgan bilen bağlansan siyle rahim bo'ladi dedi. Senden haber alıp durganga, o sen haber olsan, salomga aligu. Sen ajrning kattasini olsan, senden aloqani uziyotganlar cehennem olovidan, cehennem ateşiden yiyip dediler. Demek Allah subhanahu ve ta'ala bir kişini cennet uchun yaratgan bo'lsa, unga cennet amelleri oson ko'rinadi. Şunu qilib xursand bo'ladi. O'zingizni qayerga yozilganingizni bilmoqchi bo'lsangiz, o'zingizni sinab ko'ring. Yaxshilik qilganda xursand bo'lsangiz, birovga sal yomonlik qilib qo'ysangiz, qalbingizda g'ashlik bo'lsa, shundan uzr so'rash, shuni yuvish uchun ichingizda, ya'ni g'alayon bo'lsa, ibodatlarga shoshilsangiz, ota-onalaringizni duosini olmoqchi bo'lsangiz, ilmga harakat qilsangiz, ulamolarni yaxshi ko'rsangiz, jannatingizsiz. Jannat uchun yaratilganingiz sezilib turibdi.